Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Hurmatli Müslümanlar, Allah Teala'dan razı olsun. Amin ya Rabbil Alemin. Bugünkü benim mavzum judayam kısa bo'ladi ve inşallah foydasi bor degan umiddaman. Belki 90% Müslüman birodarlarim bilar, belki 90% Müslüman birodarlarim bilmez. Bilmeganlar ko'rib olsa inşallah foydasi bor. Sizlarga va farzandlaringa va kelajakdagi avlodlarimizga va zurriyotlarimizga. Unda boshladik. Bismillah ala barakatillah. Payg'ambarimiz nimadan qaytargan bo'lsa, bu hammasi harom. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam 1400 yil aytib ketgan hadislarni sizlarga aytib bermoqchiman. Bu xato har kun bo'ladi bizda xonadonlarda. Har bitta xonadonda oila bor. Alhamdulillah. Va Allohning bergan ne'mati ko'p. Ovqatni qaysi ne'matidan bo'lishdan qat'iy nazar shukr qilaylik. Va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam ovqatga puflashdi, puflab sovutib yeyishdi, qaytarganlar. Hattoki choyga. Choy issiq bo'lsa, bir xillar puflab ichadi. Mana shu puflab sovutib ichishdi Rasulullohimiz sallallohu alayhi va sallam qaytarganlar. Hattoki ovqatga. Va ko'p musulmon singillarimiz uyida ovqat pishirsa, osh, sho'rvami, qaysi ovqatni qilishidan qat'iy nazar qoshiqchaga olib, mana shuni puflab tuzini ko'radi. Rasulullohimiz qaytarganlar. Va ko'p musulmon birodarlarimiz ovqatni uyga olib kelsa, onajonlari, oyijonlari, o'g'lim ovqatni issiqligida ichib olgin deydi. Lekin bir xillar ovqatni issig'ini sabr qilmasdan odamlar qanday sovutadi? Mana shu ovqat bo'lsa, mana shuni olib ovqatga men puflamayman, ovqatga puflatib ichishadi. Yo bir xil opaxonlarimiz ovqat issiq bo'lsa yo kasha bo'lsa puflab o'sha farzandiga yegizdiradi. Buni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam qaytarganlar. Hozir men sizlarga inshaalloh shu hadisni aytaman. Bu hadis juda sahih hadisda kelgan. An Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuma aytadilarki, anna nabiyina sallallohu alayhi va sallam nahi an-nafh fi at-ta'am va ash-sharab. Ya'ni sahih Albani aytadilar. Subhanalloh, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam hadislariki payg'ambarimiz qaytardilarki ovqatga puflashlikni va choyiga qaytarganlar. Ana endi ko'p mutaxassis olimlar ko'rishgan, qani puflab ichirilgan choyda odam ichsa nima bo'ladi? Bu puflab turib sovutilgan ovqat mana shuni ichsa, puflab turib. Ko'p kishi o'sha olimlar bilishdiki, agar inson ovqatni puflab ichsa, kasallikka olib kelar ekan. Hattoki choy ham. Lekin bu olimlardan oldin payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam 1400 yil oldin aytib ketganlar. O'shaning uchun hurmatli musulmon birodarlarim, ovqat yesangiz, choy ichsangiz, hech qachon ovqatga puflamang. Hattoki choydan puflatib ichmang. Va farzandlaringizga ovqat yegizdiraman desangiz, ovqatga puflab farzandingizga yegizdirmang va choydan ichkizdirmang. Issiq ovqatda barakasi bor. Agar issiq holda icholmasangiz, kamgina sabr qiling. Nima bo'lsa ham, lekin ovqatga puflamang. Mana shu. Alloh taolo sizlardan rozi bo'lsin, hurmatli musulmonlar. Va yana bitta narsani qaytarib aytmoqchimanki, mana shunday o'tirib yeyishlik sunnatdan. Men oldingi videolarimda aytganman, mana shunday o'tirib yesangiz, mana shu berkitadi. Buni ham bir hikmati bor.
Allah Taala için dua qilinglar, bilmaganlar için tarqatinglar. Alloh yo'llagan akalaring baxtiyor. Assalomu alaykum va rahmatulloh.